PUBG Mobile'ning keyingi to'g'ri yangilanishdagi 5 ta muhim o'zgarishlar. Birinchisi yangi rejim. Bu safar qadimiy Gretsiya afsonalariga boy bo'lgan Qahramon toji nomli rejim bizni kutmoqda. Asosiy eventlarimiz 4 ta bo'ladi. Ruins bilan Feripierda bahaybat va chiroyli event. Ko'rinishi juda ham go'zal. Yasnaya va Miltada esa kichikroq asosiy eventlarimiz bor. Yangi rejimimizda yetarli ashyo yiqqan o'yinchilar osmondagi maxsus eventga chiqa olishadi. Osmondagi event ham juda chiroyli yasalgan, gap bo'lishi mumkin emas. Aytgancha bu eventimizda maxsus Kentavr bossi bor. Uni yengib, eventdagi eng katta lootni va shu Kentavrni o'zimizga sherik qila olamiz. Povni va Barklga o'xshab yordamchi bo'ladi. Yangi rejimimizda 3 xil qobiliyat bor. Birinchisi Ikarus qanoti. Bu orqali biz yangi rejimda baland uylarga bemalol shu qanot orqali uchib yurib chiqa olamiz. Ikkinchisi Achilles shlemi. Bu qobiliyat esa bizni 3-4 metrga tezlikda teleport qiladi va dushmanga hujum qilishda ishlatsak bo'ladi. Uchinchisi Spartan bayrog'i. Uni yerga ekib, shu joydan dushmanga o'q uzsak, o'qlarimiz dushmandan ko'proq jon oladi. Va dushman bizga o'q uzsa va jonimiz bir qolsa, bayroq bizni yiqilishimizga yo'l qo'ymaydi va himoya qiladi. Shunaqangi zo'r bayroq qo'shilar ekan. Ikkinchi yangiligimiz esa to'g'ri versiyada qaytadigan Old rejim ham tasdiqlandi. U ham bo'lsa dinozavrlar rejimi. Iyun oyini boshlarida o'yinga shu eski rejim qaytadi. Mazza qilib T-Rex'ni minib, eski xotiralarni eslab rang ko'tarsak bo'ladi. Uchinchi yangiligimiz esa Livik xaritasiga tug'ilish orolini qo'shilishi. To'g'ri versiyadan boshlab avvalgidek randomli joylarda tug'ilib qolmaymiz. Barcha o'yinchilar endi bitta mana shu orolda tug'ilishadi, bir-birlarini ko'ra olishadi va orolda ko'rinishi ham juda chiroyli qilib ishlangan. To'rtinchi yangiligimiz Panzerfaust nomli bazuka quroli bor. Uni to'g'ri versiyadan boshlab Erangel, Miramar, Rondo va Vikendiya xaritalariga qo'shishar ekan, unga bir dona o'q tushadi xolos. Shunday olasiz, tars otsangiz bo'ldi, orужие yo'q bo'lib qoladi, lekin uni o'qi yaxshigina jon oladi. Birorta transportga olsangiz, transportda albatta portlatib yuboradi. Bu qurolni siz yerlardan, droplardan yoki magazindan xarid qila olasiz. 5-yangiligimiz esa yangi transport, 2 ta o'rindiqli va tomi ochiladigan yangi kabriolet o'yinga qo'shilmoqda. Katta ehtimol bilan Ferrari bilan hamkorlik yaqinlashayotgani uchun mana shu transportni qo'shyapti. Ko'rinishi chiroyli va tezligi ham normal. Xullas, to'g'ri versiyamizdagi eng muhim va qiziqarli yangiliklar shundan iborat. Ko'proq va tezkor yangiliklar uchun Telegramdagi Sardor Gang kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalimizda har hafta 10 ta 660 usulli konkurs ham bo'ladi. Omadlaring kelib qolsa, 100 ham yutib olasizlar.